Джахон тамадуны тарихыда Маркези Осия Ренесансы мавзуидаги халқаро илми конференцияда 28 мамлекеттен 100 нафардан зиёд замонанинг етук тадқиқотчи ва олимлари иштирок этдилар. 4 шоубага бўлиниб иш олиб борган анжумандаги қизғин жараёнларни Ўзбекистон 24 мухбири ҳам бевосита кузатди. Конференция ішида ЮНЕСКО, ОИС, АЙСЕСКО, ИРСИКА каби нуфузли халқаро ташкилотлар, дипломатик корпус вакиллари, жаҳонning йирик музейлари, илмий ва таълим муассасалари вакиллари қатнашди. Тадбир аввалда йирик форум иштирокчиларини Ўзбекистон Республикаси Олий Мажлиси Сенати Раиси қутлади ва анжуман ишига муваффақият тилади. Маркази Осиё олим ва мутафаккирларининг тарихий меросини чуқур ўрганиш ва англаш, мамлакат ва жаҳон жамоатчилигини алломаларимизнинг аниқ табиий фанлар ва ислом илмлари ривожига қўшган ҳиссаси билан таништириш, уларнинг ишлари ва кашфиётларини ҳар томонлама ўрганишга жалб этиш, ушбу беқиёс интеллектуал байлыкны көз қарашығыдек асыраш ва оммалаштырыш мақсадда тәшкіл етілді бұл тәдбір. Тарихтан ма'лум Шарқ ислом ма'rifati bulog'i sifatida musulmon dunyosi tamadduni taraqqiyotda beqiyos o'rin tutgan. Ajdodlaringizning boy ma'naviy merosi asrlar osha nafaqat xalqingizga, balki butun islom olamiga mo'tabar manba bo'lib xizmat qilgan va qilmoqda. Turli mafkuraviy xurujlar avj olayotgan bugungi davrda ajdodlar ma'naviy merosini o'rganish, ulardagi ezgu g'oya va ta'limotlarni keng xalq ommasiga yetkazish, shu orqali yoshlarda milliy g'urur, bunyodkorlik, vatanga muhabbat tuyg'ularini shakllantirish, ularni milliy va diniy qadriyatlarga hurmat ruhida tarbiyalash dolzarb vazifalardan sanaladi. Bu dunyo xalqlari uchun ham ibratli tajribadir. Bugungi kunda O'zbekistonda 100 mingdan ziyod qadimiy asarlar mavjud. Bu raqamlarning o'zi ham allomalarning ilm-fan sohasidagi bebaho xizmatlarini yaqqol ko'rsatib turibdi. Yana bir muhim jihat shundaki, muqaddas Qur'oni Karimning eng qadimiy qo'lyozma nusxasi Usmon mushaf ham Toshkentda saqlanadi. Istanbul, Iskandariya, London, Parij, Moskva kabi shaharlarning mashhur qo'lyozma fondlari qatorida O'zbekistondagi fondlar ham ilmiyligi va ahamiyati nuqtai nazaridan yetakchi o'rinlarni egallashi dunyoning turli nuqtalaridan kelgan olimlar tomonidan yalpi majlisda e'tirof etib o'tildi. Sharq allomalarining tafakkur mahsuli bo'lgan tarix, adabiyot, san'at, axloq, falsafa, tibbiyot, matematika, kimyo, astronomiya, me'morlik, din va boshqa sohalarga oid minglab noyob qo'lyozmalar aynan bu zamin xalqining, ota-bobolaringizning bebaho boyligidir. Bunday boy merosga ega bo'lgan xalq dunyoda kamdan-kam topiladi. Sizlar baxtiyor avlodsizlar, baxtli xalq vakilisizlar. Chunki shunday buyuk ajdodlarning vorisisizlar. Qolaversa insonlar farovonligi, mamlakatingiz ravnaqi yo'lda O'zbekistonda ulug' ajdodlarga munosib islohotlar olib bormoqda. Buyuk vatandoshlarimizdan Abu Hafs Umar Nasafiy islomning turli sohalariga bag'ishlangan 200 dan ziyod. Abu Lais Samarqandiy 40 ga yaqin. Yana bir nasaflik olim Abul Barokot Nasafiy 10 dan ziyod asarlar yozgani manbalarda qayd etilgan. Bunday mualliflarning nomini yana takror va takror keltirish mumkin, biroq birgina 8-12 asrlarda Mavron Nahr diyorida faqatgina hadis sohasida tanilgan 3000 dan ortiq muhaddislarning bo'lganligi ham fikrlarimizni yanada yorqinlashtiradi. Yana mamlakatimizda nisbatan kam o'rganilgan shunday nufuzli markazlar borki, ularni o'rganish hali tadqiqotchilarimiz oldida turgan muhim vazifa bo'lib qolmoqda. Jumladan mana Nasaf, yana qadimiy Kesh Shahrisab, bugungi Shahrisab yoki aytaylik mana Shosh yoki Farg'ona vodiysida Marg'ilon, Farg'onani qadimiy bosh poytaxti bo'lgan Axsikat deb nomlangan ilmiy markaz. Yalpi majlisdan so'ng dunyoning 28 mamlakatdan tashrif buyurgan 100 nafarga yaqin zamonamizning mashhur tadqiqotchi va olimlari 4 ta shubaga bo'lingan holda o'z ishini davom ettirdilar. Markaziy Osiyo Renessans davrida aniq va tabiiy fanlarning rivojlanishi. Markaziy Osiyo islomshunoslik ta'limotining ilg'ori g'oyalari beshigidir. Markaziy Osiyo Renessans davrida ijtimoiy fanlar, san'at va arxitektura Markaziy Osiyo madaniy yuksalishining yorqin misoli sifatida deb nomlangan mavzular yetuk mutaxassislarning muhokamalari markazida bo'ldi.